Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bu 25-iyun savdomiz sizlarga sotuvimizda BYD Champion 605 lik ko'rsatamiz. Full pozitsiyasi 100% elektromobil, bir zaryad, to'liq zaryad bilan 605 km yurib beradi. Mashinamiz 88 ming kilometr yurgan, 360 gradus kameralari bor. Ёмкость lari 97 ekan. Электронный сиденья lari bor, 360 bor. Голосовой gaplashib boshqarib ketsangizlar ham bo'laveradi. Panorama lyuk, родной краска, кожа salon, hamma narsalari bor. Orqalari ham keng, aybi kamchiligi yo'q. Зарядчик lar hamma narsalari bilan beramiz. 2024 mashina. Yana orqalari. Pullar ham bor yana ichida. Xullas, mashinamizni puli, yurtdoshlar, 290 million so'm. Kelib haydab ko'ringlar. Qo'shko'pir avtomarketda turadi sotuvda. Layk, подписка bosib qo'yishni unutmanglar. Hammangizga kutib qolamiz. Yaxshi mashinalarni nasib etsin. Rahmat.